Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugun sizlarga yana bir hikoya aytib bermoqchiman. Ya'ni bu bo'lib o'tgan voqea qisqagina bir ma'noli o'zimizga kerakli bir joydan aytib bermoqchiman. Nuh alayhissalomni menimcha barchamiz yaxshi taniymiz payg'ambarimizni. Ana shu Nuh alayhissalom o'zini qavmiga payg'ambar bo'lib kelgandan keyin birortasi ham iymon keltirmadi va Alloh taolo ularni yer yuzidan yo'q qilib tashlash maqsadida Nuh alayhissalomga kema yasashni buyurdi. Nuh alayhissalom kema yasarkan o'zini qavmi kelib ustidan kulardi. Bu qurina bir bo'ladigan ish qilsang bo'lmaydimi? Kema yasayapsan. Bu hamma joy qurg'oqchilik bo'lsa, bu kemani qayerda yuradi? Bu yerda suv bo'lmasa deb ustidan har xil gaplar bilan kulishadigan bo'lishdi. Va ularni Nuh alayhissalomga azor beradigan qiliqlari ko'payib ketdi va ular shu darajaga yetib borishdiki, Nuh alayhissalom qurayotgan kemaga borib siyib, qo'pol qilib aytganda ming bor o'zi siyib, chichib, o'zini axlatini to'kib, mana shunday bir iflos jirkan ishlarni qiladigan darajaga yetib borishdi. Va bundan qattiq azor chekkan Nuh alayhissalom Alloh taologa shikoyat qilib duo qildi. Yo Rabbim, o'zing ko'rib turibsan, bular shu darajaga yetib borishdiki, hattoki sen buyurgan kemaga ular kirib, mana shunday axlatini to'kib, mana shunday iflos qilishni boshlashdi. Endi o'zing menga madad, o'zing bir kuch-quvvat yoki bo'lmasam o'zing bularga bir jazoni berginki, bular meni tek qo'ysin, tinch qo'ysin dedi. Va Alloh taolo Nuh alayhissalomni duosini ijobat qilib, o'sha qavmga shunday bir jazoni berdiki, o'sha axlatini yesagina shifo topadigan bir dardni berib qo'ydi. Qanday kemaga borib axlatini to'kib, qanday kemani rasvo qilgan bo'lsa, yana o'zlari borib o'sha kemani tozalab qo'yishdi. Ya'ni o'sha axlatni yedi, kim nima qilgan bo'lsa, o'sha axlatini yedi, shifo topdi. Va qolganlar ham xuddi shunday qilib kemani top-toza holatiga keltirib qo'yishdi. Endi bu bilan nima demoqchiman? Endi azizlar, kim nima azor ko'rgan bo'lsa, kimdan? Allohga albatta solish kerak. Yo Rabbim, o'zingga qo'ydim, o'zing odil sud egasisan, o'zing o'sha insonga o'zing kifoya qilgin deb aytish kerak. Yana bir narsa, bir qul bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga iymon keltiradi, u zotni diniga o'tadi, musulmon bo'ladi, o'zi qul. Uni hojasi shunda azob beradiki, badaniga qizib turgan temirni bosib azob beradi. Lekin u qul iymondan voz kechmaydi, iymonda mustahkam turadi. Va shu darajaga yetib boradiki, uni butun badani go'shti suyagidan ajrab qoladigan darajaga borib qoladi. Shunchalik badanni kuydirganda. Oradan ma'lum bir vaqtlar o'tgandan keyin u inson ozodlikka chiqadi va u yerdan qochib ketishga musharraf bo'lib, o'sha o'zini yurtidan chiqib ketayotganda Allohga duo qiladi. Yo Rabbim, menga azob bergan o'sha insonga insonni o'zingga topshirdim. Ya'ni o'zing bilguvchisan, o'zing qudratli zotsan, o'zing u insonga azobingni muqarrar qilgan deb o'zingga qo'ydim deb chiqib ketadi, otda yugurib u yerdan qochib chiqib ketadi va o'sha inson o'zini ko'zlagan manziliga yetib borgunicha Alloh taolo u insonga o'sha muttahamga shunday bir jazoni beradiki, bosh og'riq shunchalik kuchli bo'ladiki, birorta tabib u insonga davo topolmaydi. Davo topolmaganidan shunday anaqaga kelibshadiki, tabiblar fikrga kelishadiki, qizib turgan temirni boshiga bosgandagina u inson boshidagi og'riqdan foriq bo'ladi. Mana shunday jazo bilan Alloh taolo uni jazolaydi. O'shaning uchun agar kim nimaki yomonlik ko'rgan bo'lsa, albatta Allohni o'ziga qo'yish kerak. Allohni o'zi bilguvchi va ko'rib turguvchi buyuk zot o'zi biladi qanday qilib kimga qanday jazo berishdi.
YouTube'ga chiqib olib, har xil shikoyat qilgandan ko'ra namozni boshida Allohga duo qilish kerak. Musulmonning quroli Amerikani, Rossiyani qurolidan kuchli. Bu qanday qurol? Bu qurol shundayki, bu duo. Musulmonning duosi qayerda bo'lmasin, yerni tagidami, osmondami, tog'ning uchidami, Allohga duo qilsa albatta nishoniga tegadi. O'sha atom portlasa nechta insonni o'ldiradi? Bugungi hikoyamiz shulardan iborat edi. Barchangizga katta rahmat. Kanaliga a'zo bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Barchangizga katta rahmat.